Alek Zatayev o'zi qayerda tug'ilgan? Biroq menga pasport taklif qilgan. Hali Lokomotiv o'z so'zini aytmagan. Zo'r legioner saviyasi bir xil bo'lsa qanday yoshlar o'sish kerak? Nima deyish kerak sababi bilan? Ha. U sir qolsa. Unaqa katta emasmi orasidagi farq? Sir qolsa. Lokomotiv shunaqa ahvolga tushgandan keyin ozgina asabim o'rishdi. Shunaqa komanda shunaqa ahvolga tushgani bu noto'g'ri-da. Oliy ligadan 4 ta 5 ta taklifi bor. Qiyin savolda. Juda qiyin bu gaplar yozyapman. O'zingiz xohlagan, nima deydi? Kayfni ola oldingizmi futbolda? O'yin uchun zo'r. Hech qachon 5-3 o'rin olmagan. U uchun bilmayman. Sizlar uchun. Men tushunmayapman vobshe. Yoshligim paytimda aytardim, "O futbol menga hayot." Hozir endi shuncha yildan beri o'ynayapman. Futbol hayot emas menga. Sreshko Katanes O'zbekiston milliy terma jamoasida ishlagan eng kuchli xorijlik murabbiymi? Endi men bu sohada ishlamayman, bilmayman, lekin fikrim bor. Koreyada har 3 kun o'yin bo'lgan. Men 32 yoshimda har 3 kun o'ynaganman. Bilasizmi, karantindan keyin dunyo bo'yicha futbol tushib ketdi. Namangangacha tilla chiqdi, to'g'risi. Tasavvur qiling, shunaqa pulingiz bor, klublarimizga tikkan bo'larmidingiz? Unaqa orzu qilmaganman. Bori hamma deydi, orzu jahon chempionati bo'lish. Men qilmaganman shunaqa orzu. Qachondir jahon chempionatiga chiqish uchun bizga nima yetmaydi? Ko'p narsa yetmaydi. Nima ekan shu ko'p narsa aytib bering? Ha, bo'lgan. Bo'lgan.